Бұл жабдықтардың барлығы тарбиячыга дагы, тарбиялануучуга дагы өтө чоң милдеттерди жүктөп коюшун айтканга болот. Hoji aka, hoji akalarimiz, homiylarimiz, sponsorlarimiz, qirg'izcha aytganda demovchilarimiz harakati bilan sport zalga qo'shimcha kiyinish xonasi qurilib, sportning kickboksing turi bo'yicha 5 yoshdan boshlab farzandlarimizga sharoit qilib berilganligi bizni va bizga havas qilguvchilarni xursand qiladi. Har doim meni miyamda aylanaveradi. Zamon taraqqiylikni talab qilgan bir paytda biz aksar o'quvchilarimizga shunaqa savollarni berib yurishni davom etadigan bo'lsak, ayanchli xotima bo'lmaydi deb hech kim kafolat bera olmaydi. Hech kim kafolat bera olmaydi. Xushnud taronadek taranmasmi? Insonda jo'sh urgan har bir tomchi qon, go'yo bir imkonni izlab yurgandek, nafsga yon bosmasdan topilgan har on she'rga she'riyatni in'om qilgandek. E'tibor uchun.